Ey, брат, bu raqqosmi bu yo ustoz shumi? Senim aniq shumi ustoz? Bu raqqos-ku bu. Chinimiz ekan a? Men nima, men karate joyiga keldim. Ya, qo'shiq tugasa ham o'ynaverar ekan uni. Assalom, shifu. Bo'ldi, bo'ldi, o'zni bos, o'zni bosing. Bu jicha не то, ha? Bu g'alati, ha, jicha. Shifu, ey ustoz, sizga men bitta yordam bilan keluvdim, uzr, lekin mana bitta Konirjon bor-da. Konir qanday? Bu o'ynamay turing. Qanaqa raqsga tushyapti bu? Bu nomi nima bu raqsini? Короче, Konir bor. Konirjon. Ha deb menga jang ber deyapti. Qo'li qichib turibdi ekan. Shunga o'zingiz yoningizga olib kelaverdim sekin. Sal bunday попугini pasaytirib o'zingiz, ha? Bilasiz-ku, ha, jicha. Ha? Konir, urishasan? Qara, jicha yoshi kattaroq, lekin usta. U o'yinga tushayotganiga e'tibor berma. O'yinga tushib turib yomon qiladi lekin. Ja qattiq ham urib yuborma, xo'p? Bu yoshini ko'ryapsan-ku, seni gavdangni qara, uni gavdasini qara. Bu dunyoga endi osilib zo'rg'a turibdi o'zi. Senga, Konir, bitta narsa ko'rsataman jangdan oldin, qara. Maki. Mana bu qara, qarab tur. Mana shuni bittada yoraman hozir, bittada. Qani? Bismillah. Ay, ay. Boshqatdan. I, qaramay tur. Musht uraman. Voy, uni esini emsin, qattiq ekan. A, mana! Hech qachon bittada o'xshamaydi. Hech qayerda bittada o'xshamagan. Tushunding? Taslim bo'lmaslik kerak. Короче, jang qilasan.